Bog'dorchilikka ixtisoslashgan hududlardan biri. G'allaorol tumanida nafaqat agrar tarmoq tadbirkorlik subyektlari, balki aholi tomorqalarida ham turli xil qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirilib, agrar soha rivojiga salmoqli hissa qo'shib kelinmoqda. Bugun g'allaorol bog'larida yetishtirilgan mahsulot aholining turmush farovonligi, bozorlar to'kinligini ta'minlayapti. Ta'kidlash kerak, g'allaorolda uzumchilik bobida o'ziga yarasha maktab yaratilgan. Adirliklarda barpo etilgan bog' va tokzorlar uzumchilik sohasida tajriba almashishga kelgan mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Siz tasvirda ko'rib turgan bu tokzorlar Guliston mahallasida yashovchi Abduhoshim Siddiqov oilasining sa'y harakati bilan barpo etilgan. Qir bag'ridagi lalmi yerda mehr bilan parvarishlangan tokzor ayni vaqtda to'liq hosilga kirgan. Ob-havoning injiqligiga qaramasdan astoydil qilingan mehnat o'z samarasini berdi. Joriy yilda 19 gektar maydonda yetishtirilgan hosil bozor rastalariga chiqarildi. Ortgani esa muzlatkichli omborxonaga joylanmoqda. Aytgancha, ishning ko'zini biladigan qishloq mulkdori davlatimiz tomonidan berilgan imkoniyat va imtiyozlardan foydalanib, fermerlar kengashi jamg'arma mablag'lari yordamida 100 million so'mga 50 tonna sig'imli muzlatkichli omborxona qurgan edi. Natijasi yomon bo'lmadi. Xonadon bekasi Zulfiya Siddiqovaning aytishicha, anor va uzumzordan olingan 40 tonna hosil sovutkichli omborxonaga joylab qo'yilgan. Mana bu 300 tonnalik sig'imga ega muzlatkichli omborxona Matonat servis ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi tashabbusi bilan tashkil etilgan. Hozirda bu yerda qabul qilib olingan sarxil mahsulotlar saqlanmoqda. 7 gektar bog'imiz bor. Shu 7 gektar bog'imizda olma yetishtiramiz. Shu olma yetishtirishimizdan maqsad endi mana xalqimizga, mahalladagilarga qo'yganmiz barisini. Olma mahsulotini to'ldirdik. Maqsadimiz shu xalqimizga sifatli mahsulot yetkazib berish, bozorlarning arzonligini ta'minlash. Ushbu fermer xo'jaligining 7 gektar yerda hosilli bog'i bor. Bundan tashqari qo'shimcha ravishda uzumchilik, baliqchilik, parrandachilik, asalarichilik va chorvachilik yo'lga qo'yilgan. Bu yil 250 ta asalari oilasidan 40 tonna asal yetishtirib, xalqimiz dasturxoniga tortiq qildi. Aytish kerakki, hozirda tumanda 30 dan ziyod katta kichik hajmdagi muzlatkichli omborxonalar faoliyat yo'lga qo'yilgan. Joriy yilda yetishtirilgan 41 ming tonnadan ziyod kartoshka, meva-sabzavot mahsulotlarining 20% mazkur omborlarga joylanyapti. Bu o'z navbatida bozorlarni qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlashga xizmat qiladi. Yetishtirilayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash, qayta ishlash sharoitlari to'g'ri kelyapti-da. Buning uchun mana kichik hajmli muzlatkichlar, quritish uskunalar qurish rejalashtirilyapti. Masalan, G'allaorol tumanida 45 ta quritish uskunasi, 70 ta kichik va katta hajmli muzlatkichlar qurib bitkazilgan. Viloyat bo'yicha shu yilning hisobiga 230 ta kichik hajmli quritish uskunalari 120 ta sovutkich omborlar qurib bitkazilgan. 3 tonnadan 50 tonnagacha bu kichik hajmli muzlatkich omborlari. Bu fermerlar tomonidan yaratilgan katta katta hajmlardan tashqari aholi tomorqalaridan aholi va dehqon xo'jaligi tomonidan qurilgan muzlatkichlarda bu. Quyonchilik, parrandachilik haqida gap ketganda G'allaorol tumani viloyatda yetakchi o'rinda turadi. Birgina misol, Baxt mahallasida joylashgan G'allaorol Humo Agro tomorqa mas'uliyat cheklangan jamiyati aholiga beminnat xizmat qilib kelyapti. Masalan, 800 bosh zoddar ona quyondan yiliga 4000 bosh quyon ko'paytirilib, ta'minotchi sifatida aholiga yetkazib beriladi. 30000 bosh parranda boqib, kuniga 25 ming dona tuxum iste'mol bozoriga chiqariladi. Broyler jo'jalari boqish orqali yiliga 300 tonnadan ziyod parranda go'shti yetishtirilib, xalqimizning parhezbop go'sht mahsulotlariga bo'lgan ehtiyoj ta'minlanadi. Albatta, amalga oshirilgan ishlar aholi bandligini ta'minlash barobarida mamlakatimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim o'rin tutadi. O'zbekiston fermer xo'jaliklari va tomorqa yer egalari respublika, viloyat, tuman kengashlari mas'ullari, mahalla faollaridan iborat bir guruh mehmonlarni G'allaorol tumaniga tashrif davomida hududda tomorqa madaniyati, agrar sohadagi tajriba va yangiliklar bilan yaqindan tanishtirildi. Asos faoliyat turi parrandachilik bilan shug'ullanamiz. Bundan tashqari oyiga 15 mingta burilir jo'jalari boqib, 40 kunda 45 tonna tovuq go'shti mahsuloti ichki bozorlarga yetkazamiz. 5 gektar joydan 50 tonna yem mahsulotiga makka hosildorligini olganmiz. Yem yo'nalishi bo'yicha aholiga xizmat ko'rsatamiz, talabga qarab. Bundan tashqari 300 bosh mayda shoxli chorva mollarimiz bo'lib, ichki bozorlariga oyiga 1 tonna 1.5 tonna go'sht mahsulotlari yetkazamiz. Quyonchilik faoliyatlarimiz bor. Hozirgi kunda ona quyonlar boqilmoqda. Bir yilda 5 ming ta 6 ming ta quyon yetishtiramiz. Aholi talabiga qarab yetkazib beraveramiz.
Aynı kunlarda pişib yetilgan kartoshka, sabzavot mahsulotlari dalalardan yig'ishtirib olinyapti. Dehqonlar takroriy ekinlarni parvarishlash barobarida 90 bosli ekinlarni ekish uchun astoydil bel bog'lashgan. Yangi hayot fermer xo'jaliklari hududiy uyushmasidagi tojdor fermer xo'jaligi a'zolari kartoshkadan bo'shagan 2 gektar maydonga sarimsoq piyoz ekib parvarishlashga kirishgan. Xo'jalik a'zolari yana 1 gektardan ziyod maydonda sarimsoq piyoz ekish uchun hozirlik ko'rishmoqda. Bundan avval yerni to'yintirish uchun 50 tonnadan ziyod mahalliy o'g'it jamg'arib qo'yilgan. Tojdor fermer xo'jaligining 22 gektar yeri bor. 5 gektarga bu yil g'alla ekkandik, 80 sentlardan g'alla oldik. 2 gektardan shu yil 50 tonna kartoshka oldim. Savuzimiz bor edi 3 gektar. Savuzimizdan yaxshi bo'ldik. Elimizning dasturxonini to'kin qilish uchun mana 90 bosli ekinlarni ekkanmiz. Ultram 2 gektar yerga 90 bosli ekinni ekib bozorga sifatli 20 tonna bozorbop mahsulot chiqarganmiz. Bugungi rejamiz yana 3 gektar 90 bosli ekin ekish, jami 5 gektar. Yana mana 2 gektarni ekdik, yana 2 gektar yer tayyor. Xudo nasib bo'lsa, yana bir hafta 10 kunda tugatamiz uni, hammasini ekib. 90 bosli ekinni ekkandan maqsad birinchidan o'zimizning ro'zg'orimiz obod bo'ladi. İkinciden halk dasturxoni, üçüncüden bunun joyiga takrori ikinci gün yana ekib ola olamiz. Mana shu joyiga ham o'tgan yili 90 bosli ekin ekkandim. Uni olib turib bodring ekdim, bodringni olib tashlab mana hozir yana 90 bosli ekdim. Yaxshilab qarasa gektardan 15 tonna, 150 sentdan olish mumkinda. Mana shunday omilkor tadbirkor. Marg'uba fermer xo'jaligida ham ekindan bo'shagan 1 gektar maydonda sarimsoq piyoz ekildi. 1,5 gektar yerda parvarishlanayotgan sabzi yaqin kunlarda iste'molga chiqadi. Fermer 40 tonnadan ziyod hosilni chamalab turibdi. Umumiy yer maydonim 6 gektar, 5 gektar ochiq maydon. G'alla egamiz, sabzavot, sabzi, kartoshka, piyoz bor. Erta ko'klam 3 gektar g'allamiz bor edi. O'rniga mana hozir 2,5 gektar kartoshka, 50 sotlik sabzi ekkanman. Bahorgi sabzining joyiga chesnok ekdim. Chesnokning joyiga bodring ekdim. Ikki hosil yerdan 100% ikki hosil olyapmiz. Albatta, sarimsoq piyoz ham bozori chaqqan. Elimizni dasturxoniga to'kin sochinlik qilish maqsadida bu yil hozir 1 gektar ekkanman, 1,20 yana 50 sotlik maydonim ochiladi. Oktyabr oyidan yana 50 sotlik ekaman. Har kim shu samarali mehnat qilsa yuzi yorug' bo'ladi, eldi o'rtasida daromad bo'ladi. Oilasi farovon bo'ladi. Hududda dehqonchilik bobida katta tajriba maktabi yaratilgan. Ishsiz fuqarolar o'zlariga ajratilgan yerlardan samarali foydalanib, farovonlikni ta'minlashyapti. Jumladan, Qang'li mahallasida yashovchi Sahob Muhammadiyev 50 sotix yerga ekilgan sabzidan 70-80 million so'm daromad kutyapti. 50 sotix shu yerga mana sabzi ekdik. Vaqtida shu agrotexnikalarini o'g'itlarini, stipendiyalarini berib, vaqtida qarab, yaxshi yomon emas. Urug' 18-iyulda ekildi. Hozir mana sabzlarimiz yaxshi kattarib qoldi. Endi xudo xolasa noyabr oylari hosil yig'ib olamiz. 15-20 tonna 50 sotikdan mo'ljallab turibmiz. Hosil yaxshi xudo xolasa 50-60 million daromad kutib turibmiz. Shu o'rinda aytish joiz, G'alla Orol tumanining asosiy maydonlari lalmi yerlardan iborat. Suvga bo'lgan ehtiyoj ko'chat ekib bog' yaratgan aholi hamda dehqon va fermer xo'jaliklari a'zolari uchun qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishda anchayin qiyinchilik tug'dirib kelmoqda. Bugungi kunda suv tanqisligi bilan bog'liq muammolarga barham berishda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 30-iyundagi suv ta'minoti og'ir bo'lgan hududlardagi aholi tomorqalari va qishloq xo'jaligida foydalanilmayotgan yer maydonlariga suv chiqarish ishlarini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan G'alla Orol tumanida O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi huzuridagi jamg'arma hisobidan 4,5 milliard so'mlikdan ziyod subsidiya mablag'i ajratilib, 127 katta va kichik hajmdagi artezian quduqlari ishga tushirildi. Natijada 852 xonadonga tegishli 120 gektar lalma maydonga suv yetib bordi. Nurafshon qishloq fuqarolar yig'ini Xonaqo qishlog'i aholisi bugun davlatimiz tomonidan ko'rsatilgan mana shu e'tibordan mamnun. Ko'rib turibsizlar, subsidiya hisobidan suv chiqarilgan. Qishlog'imiz masalan ilgari suvdan 8 kilometrdan olib kelardik suvni. Lotoklar teshilib boshlanib, ana shu narsaga barham berildi. Mana marhamat, hozir 30 ta yetar xo'jalik mana shudan foydalanadi.
Daromadlar Allohga shukr yaxshi. Bozordan boshqa sotib olmaydi. Kartoshka, sabz, piyoz hamma narsa ekildi. Nimaiki bozor ro'zg'orga kerak bo'lsa, bari xudo xolasa uyda muhayyo. Ortiqchasini bozorga sotadi. Chiqqan suvning evaziga 15-20 million daromad qiladi. Suvni kelajakda xudo xolasa tomchilatib suvarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Jizzax viloyatida 2018-2023 yillarda jamg'arma mablag'lari hisobidan subsidiya asosida 253 ta katta va kichik quduqlar qazib berildi. Shundan 144 ta kichik quduq va 109 ta katta quduq qazildi. Kichik quduqlarga 15 million so'mgacha subsidiya, bitta xonadonga va katta quduqlarga 120 milliondan 150 milliongacha bo'lgan subsidiyalar berildi. Buning natijasi 3414 ta aholi xodimlari uzluksiz suv bilan ta'minlanishga erishildi. 3414 ta xonadonda o'zidan ortgan mahsulot bozorga chiqishga erishildi. Birgina shu Jizzax viloyati misolida davlatimiz tomonidan yaratib berilgan sharoitlar natijasi subsidiya asosida suv ta'minoti og'ir bo'lgan hududlarda quduq qazish natijasi erishilgan natijalarda dastlabki bosqichda bular aholi tomorqalari endi bir necha yillar davomida suv bilan ta'minlanmagan natijasida dehqonchilikka ko'nikmaganda asosida mana o'sha 3414 aholidan hozirgi kunda 720 ta xonadonda issiqxonalar tashkil qilindi. Issiqxonalar asosan tomchilar suvarish yo'lga qo'yildi. Bu bozorlarda mahsulotlarning to'kinligiga, mahsulotlarning qimmatlashib ketmasligiga erishdikda bu bilan. Berilgan imkoniyat va imtiyozlardan mamnun bo'lgan tuman aholisi o'z tomorqalarida turli xil qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirib, farovonlikka ulush qo'shyapti. Ayni kunda omilkor tomorqa yer egalari kaftik tomorqalarida to'qson bosti ekinlarni ekib parvarishlashga kirishgan. Fermerlar kengashi ma'lumotlariga qaraganda bu yil tumanda 3000 gektar maydonda 90 bosti ekinlar ekilishi rejalashtirilgan. Tashabbuskorlik natijasida shu kungacha 1500 gektardan ziyod yerda piyoz, sarimsoq piyoz va turli ko'katlar urug'i ekilib parvarish qilinmoqda. Bu tadbirlar 2024 yil hosili uchun kuzgi ekinlarni ekish tadbirlarini faollashtirishga xizmat qiladi.